Ertalab soat 5 da biz aeroport, местный aeroportga keldik. Qadrdon namanganlik hamyurtlarimiz olib kelib qo'yishdi. Местный aeroportlari ham rosa chiroyli ekan. Hozir kirib, uchib ketamiz Peterburgga. Yaxshi kelvaldinglarmi? Ketdi o'zi. Ketdi o'zi, ketdi o'zi. Ana, Olib qo'yganni bittasi adayni ha, jiyanlar. amakilarini nevarasi. Qarindosh. Qarindosh. Ketdik. Rossiyani, Moskvani, nima desam, местный aeroportini ko'rmaganlar uchun обзорчик. Shunaqa chiroyli ekan, kattagina. Уютный. Да уж. Mana bo'lmasam terminal B'damiz hozir. To'rtinchi etajda. Mana buni qaranglar, ekrani kattaligini. Вообще zo'r qilishgan ekan. И bu yerda o'zbekistonlik qirg'izlar ko'p ekan. Andijonga yaqin joyi bor-ku, Qirg'iziston. Ana o'sha yerdan odamlar shunaqa ko'p ekan, ishchilar. Но hindistonliklar kam, hindlar ko'p deglar. Hindlar bu yerda kam, sovuqga chidolmay ketishgan. Chunki ular issiq yurtdan kelishgan-ku, o'shaning uchun shunaqa chidasholmagan. By the crew is strictly prohibited, as well as smoking of any kind, including electronic cigarettes. Each lavatory is equipped with a smoke detector. Thank you. Ha, Robish, charchadingmi? Kam. Biz yetib keldik. Солнечный Peterburg. Quyosh chiqib yotibdi, yaxshi. Gullarini qara. Voy, ey, gap yo'q. Gullarga maza qilib turay. Shuni chiroyli ekan. Yo, mana bu yerda zo'r. Ha, zo'r. Mana shuni rasmga qo'y. Qarang. Bir, ikki, uch. Zo'r. Oldim. Rahmat, sir. Qay keldi? Камеру вырубай. Mahmudjon ham keldim. Orqamizda. Orqada почти. Маму будете снимать. Маму, папу. Я маму, папу снимала вообще-то. Ayjon, пирожки yeylik, kofe bilan 3 в одном. Haqiqiy Aleksey qilgan пирожки lardan yedik. Aleksey. Yo'q, Sashami там. Aleksandr. Bo'ldi, aka. Вот. Вкусный точка ekan. Да. Biz oilaviy Xamirlagan вкусный и точка бочка ekan. Мороженое yesa bo'lar ekan. Ozarbayjonlik akamiz yaxshi ekan. Азербайджанский мальчик. Unaqa demayapti. Ketdi. Poland. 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 Bo'yaq. Hammamiz mana sig'dik. Judayam katta mashina ekan. Mana shunaqa mashina olinglar, Ayjon. Kattaligini qarang. Katta mashina ekan. Ha, zo'r ekan. Biznikidaqa ekan. Yo'q, bizanikidan ham ozgina kattaroq. Nimasiz? Shunaqa olib berishadi. Alfard Voy xudo. bundan 2 barobar katta. Alfard 2 barobar katta emas. Mana bunaqa tiqilib ketmaysiz, orqada ham oyoq u nafqacha cho'zilib ketadi. Kattami? Plyus orqasi ham uzun bo'ladi. Yana kolonkalar ham sog'irsa bo'ladi. Ay, yo'q. Что? Senden geçemiyorum ben. Qani Mahmud sir? Voy, вообще zo'r chiqadi. Kadrlar tomi ketib qoladi. Qora, Shohnur. Ay, ay, zo'r. Tam yakshanbalik emas ekan. Voy, bu 18-asrga taalluqli uylar Shunda. shu bo'yicha turibdi. Balki 17-asrga taalluqli. Gullarni ko'rgan. A, shuni oldida turing. Tushamiz. Robishka. Qaranglar, qanaqa chiroyli joylar. Исторический. Ovqatlanib chiqdik. Mazza qilib yeb oldik. Ana endi to'q qoringa aylanamiz. Skripka chalamiz. Не знаю, мы сами. Не местный ekan. Bilet qayerdaligini Вообще, Gulizam sizga sodiq qoldi. Umuman so'lamadida. So'lamayapti, tashlab yuborgim kelmayapti. Nima qilay? Shunaqa chiroyli ko'rinyapti. Mana buni qara. Вообще zo'r. Agar buni suvga solsak, yana jonlanib ketishi mumkin. Aniq-ku. Keldik ana. Mana shu mashinada. Moskvadan ko'ra mana shu yaxshi ekan. Peterburg. Ha, вообще toza, chiroyli. Odamlari добрый, солнечный город. Культурная столица deyiladi. Культурная столица. Извините. Благодарю. Xuddi bizni Marg'ilon. Ha, Qo'qon, Qo'qon. Farg'ona. Akajon, akajon. Kelavering. Mehmon bo'laveringlar. Va nihoyat mana muzeyga kirib oldik. Endi kiryapmiz. Очередь da 45 minut turdik va tezgina kirib oldik. Shunaqa havosi zo'r ekan Peterburgda. Zo'r havosi. Toza prям. Ham bugun quyosh chiqib turganiga juda xursandmiz. Hozir muzey aylanamiz. Biz shaurma oldik, сыром, doston с говядиной qalay ekan? Ayjonim, adajonim bu yerda с tavukom olishdi. Xullas, maza qilib ovqatlanib olib, keyin aylanamiz. Приятного аппетита. Ура! Ура!